Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana yurtimizda bahor keldi. Hech kimga sir emas. Bahorda yomg'irgarchilik bo'ladi, o'tlar o'sadi. Yozda havoni harorati isigandan keyin bu o'tlar sarg'ayishni boshlaydi. O'z-o'zidan yong'in xavfsizligi kelib chiqadi. Hozir mana Umidya BSKsi Jarqo'rg'on hududida o't o'rish ishlarini olib borilyapti. Shuni hozir mana kompaniya rahbariyatidan ushbu ishlarga taxminan qancha mablag' ketishini so'rab bilamiz. Aka, 1 minut shunda, 1 minut. O'zingizmi deysan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, yaxshimi? Agar iloji bo'lsa shuni taqib olsangiz, BSK rahbari o'zi ham o'tirar ekanlar-da. Albatta, albatta. Azamatli yurtimizda bahor, hamma yoq ko'm-ko'k, tabiat qarang go'zalligini. Bu go'zallikka o'tlar ham qo'shiladi, lekin bu o'tlarni vaqtida o'rilmasa, bu yoz mavsumida kunni issiq paytida bu o'tlar sarg'ayishni boshlaydi. Va o'z-o'zidan bu sarg'aygan o't yong'in xavfsizligini keltiradi. Shunaqa. Biz hozir mana Jarqo'rg'on hududidamiz. Bu hududda umumiy maydoni qancha? Ushbu hududimiz bir 56 gektarda ko'p qavatli uylarimiz joylashgan. Men hozir mana hududni ko'rib chiqyapman. Aksar qismida o't o'sgan. Shunaqa. Bu o't o'rish ishlari qaysi oydan qaysi oygacha davom etadi? Uje mart oyini o'rtalarida jadal ishlarni boshlaymiz. Shu avgust oylarigacha mavsumiy ishlarimizni davom ettiramiz. Yana bitta savol sizga. Bu taxminan buni chiqimi qanaqa, misol uchun 1 sotig'igami yoki 10 sotig'igami? Mana yoqilg'i sarflari bor, texnika ishlatasizlar, texnikani ehtiyot qismlarini olasizlar, ishchi kuch ishlatasizlar. Bundan chiqqan chiqindilarni olib borib taxminiy qanaqa bir chiqimlarini tushuntirib bera olasizmi? Kulli xarajatimizni aytib bera olaman. Kulli 15-20 litrga yaqin benzin sarflaymiz. 3 ta 4 ta tremler apparatimiz ishlaydi, maxsus texnikamiz. Bundan tashqari mana ish kuchi jalb qilinadi, qo'shimcha yana Odamni ko'zini quvontiryapti. Shu hamma umumiy xarajatlar smetaga kiradi, misol uchun badal to'lovida bormi bu hamma xarajatlar? Umumiy mol-mulk saqlash o'sha sarf xarajat smetasiga albatta kirgizilingan. Asosiy mablag'larimiz o'sha mavsumiy ishda shu ishlarga yo'naltirilgan. Azamatga sizga bitta savolim bor, faqat to'g'risini aytasiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bir postlarni o'qiyman. Turli davlat tashkilotlari BSKdan foydalanadi. Ya'niki BSKga taalluqli bo'lmagan, BSKning hududida bo'lmagan ishlarni yuklaydi deb. Shunga to'g'risini ayting, qanchalik to'g'ri? Mana sizga misol uchun turli davlat tashkilotlaridan shunaqa topshiriqlar bo'ladimi? Yo'q, majburiy tartibda yoki hech qanaqa bunaqa narsalar bo'lmagan shu kungacha. O'zimiz mavsumiy bayramlarda o'zimizni hissamizni qo'shish uchun taklif qilishmasa ham albatta hasharlarga ixtiyoriy ravishda o'zimizni vatan albatta o'sha rivojlanish uchun hissamizni qo'shasiz. Mana qarab ko'rib turibsiz, mana o'zimizni hudud aholimizga kayfiyat berish maqsadida shaxsan o'zim ham mana harakatdaman. Aytmoqchimanki, mulkdorlarni to'layotgan badal to'lovi faqat maqsad sari sarflanadi, to'g'rimi? Shunaqa. Misol uchun turli tashkilotlarni iltimosiga, qovus ichida olganda iltimoslariga yo'naltirilmaydi. Misol uchun falonchi joydan telefon qilib, "Mana ishni qilib qo'ygin" desa, u ishlarga jalb qilinmaydi, to'g'rimi? Yo'q, jalb qilinmaydi. Jalb qilinmagan shu kungacha shu o'zimizni hissamizni qo'shib kelganmiz faqat. Rahmat kattakon, ishingizga omad. Rahmat, yaxshi aytib oldim. Mikrofoningni olasan.